Assalamu alaikum, assalamu alaikum aziz dostlar, assalamu alaikum. Assalamu alaikum sevimli telekanalning barcha tele tomoshabinlari va albatta studiyamiz mehmonlari. Bugun yana xonadoningiz mehmonimiz va bugungi shouni nomi o'zgargani yo'q bir hafta ichida. Yulduzli kulinar show efirda. Do'stlar, eslatib o'tamiz. Demak, bizni yulduzli kulinar shouimizni bosh homiysi Jizzax Organik hamda Saxovat kompaniyalari va bizda yana rasmiy xomiy ham bor. Rasmiy xomiyimiz esa Hoffman savdo belgisi. Do'stlar, bugun bir tarafdan mazza qilib kulishamiz, ikkinchi tarafdan yoshlikdan eshitib katta bo'lgan, rohat qilib eshitadigan retro qo'shiqlarimizni mazza qilib birgalashib tinglaymiz. Bugun san'atkorlarimizni nafaqat san'atlaridan, ularni pazandalik sirlaridan ham voqif bo'lamiz. Birma-bir mehmonlarimizni, bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchilarini taklif qilamiz. Bu inson nafaqat yaxshi san'atkor, bu inson yaxshi shoir, yaxshi sport ustasi. Qahramon ota. Qahramon ota, to'pa to'g'ri. Otets molodets degan medal berilgan bu insonga. Valijon Shamshiyev! Ladies and gentlemen, встречайте! Это он! Да! Это Валижан Шамшиев! Да! Вот он, Валижан! У меня! Не мама! Не мама, братцы! Не мама! Это я! Болды, болды! Валижан Шамшиев! Болды, болды, болды! Шамшиев! Навбаттеги иштракчимыз! Болды ма, ме? Йо, сіз сеті тұрттың, тұрттың. Хазы Йонезге шерилерді чакырамыз. Birgalashib ovqat pishirasizlar aka. Yo'q. Bugun sizlar tayyorlagan taomni birgalashib tatib ko'ramiz. Kulgi ustalari deganda negadir faqat erkak san'atkorlarni ko'z oldimizga keltiramiz, lekin kulgi ustalari orasida ayol ijodkorlar borligini ham bilasizmi? Albatta bilaman. Bilsangiz taklif qiling, nega cho'zayapsiz? Aka, albatta taklif qilamiz. Mahfuza Sherboyeva, marhamat. Oo, Mahfuza xon Sherboyeva. Yeryüzündeki en ahırki kalgen erkek hakkı da cüde eşitken mi sizden? Hayır.
Menimcha bugun faqat kulamiz, chunki ishtirokchilarimiz bir-biridan qolishmaydi. Navbatdagi ishtirokchimiz Aziza Yakubova. Oh, bola tilidan. Ko'rsatuvning boshlovchisi, bloger taniqli o'rtoqli Aziza xonni kim aytadi ikkita farzandni onasi deb. 8 yoshli farzandi bor ekan mana. 2 nafar bolani onasi deb qarsagilarni atab qo'yasizlar. Doimiy go'zallik, nafosat va yoshlik tark etmasin sizni. Jamshid aka, jamoaga kimdir yetishmayotgandek. Men bilaman kim yetishmaydi. Dunyoda eng kam gapiradigan insonni bilasizmi? Bilaman. Demak, xonalar va janoblar, kutib olamiz. Marhamat. Ahror Qo'shmatov. Ahrorjon, assalomu alaykum. Biz bugun limon rangdamiz. Aka, ko'rganimdan xursandman. Bilgandek kiyib keldi, bilgandek. Bilgandek, ha, moslashib-a. Baraka topsin, Ahrorjon oxirgi tez gapirardi, ham tez yugurardi. Oldin yugurib keladi, hozir yumalab kelyapti. Ana. Ahrorjon Qo'shmatov. Kulgu ustalaridan shakllangan jamoa menimcha tayyor. Tabassum jamoasi desak ham bo'ladi. Tabassum jamoasi. Tabassum jamoasi. Samandar, agar shu nomni qo'yadigan bo'lsa, biz rozimiz, chunki ustozoda san'atkor. Rahmat, akajon, rahmat. Rozimisizlar, eng muhimi. Bo'ldi, rozimisizlar, tabassum. Jamoaning nomi tabassum. Va biz rozimiz, shu rozi bo'lganimizga oxirida bunday rozi qilib jo'natsangiz. Albatta. Hammaga tabassum ulashamiz, xudo xolasa. Xudo. Qanday tugaydi bilmayman, lekin tabassum ulashishimiz aniq. Nimaga qanday tugaydi bilmaysiz. Sen deb o'zimiz tomonga tortdik. Kim turibdi? Nimaga tugashini bilmaysiz. O'rtoqlar, raqiblar jiddiy. G'alaba bizning tomonda. Raqiblar jiddiy jamoa. Ular nafaqat yaxshi ashuvlar, hit shlagerlarni qovurishadi, balki taomni ham juda joyiga keltiradigan retro jamoamiz bor bugun sizlarga. Juda zo'r, raqib bo'ladi. Har doimo dugona birgalashib yurishadi, ko'z tegmasin. Necha yillardan beri afsonaviy qizlar bo'lib yurishibdi, afsonaviy Sitora guruhi, Kamila hamda Laylo. Marhamat. Urre! Sitora! Kamila, Laylo, assalomu alaykum. Uchinchingiz ko'rinmaydi? Qalbimizda birga biz. Doim birga, ruhan birga, qalbida. Ha. Qalban ular birga har doim. Albatta. Feruzaxon, sizga salom. Dengiz ortiga, okean ortiga. Feruza, salom sizga. Menimcha, bilasizmi, Sitora guruhini ko'rgan paytimda men har safar baribir bularni bitta odam bilan ko'rib o'rganganman-da. Har yili may oyi kelgan paytda albatta bularni eslaymiz. Ularni o'sha qo'shiqlari Xayr maktabi hech qachon eskirmaydigan. Mana shu qo'shiqni ijrochisi estradamizning porloq vakili Ravshan Sobirov. Встречайте. Ravshan Sobirov. Ravshanjon, xush kelibsiz. Rahmat. Xo'sh, Ravshanjon, siz qay darajada bir oshpazsiz? Men endi o'zimga baho bera olmayman, lekin yeganlar baho beradi. Yo, siz o'zingiz ovqat pishirib turasizmi, shuni so'ramoqchiman. Albatta, har doim pishirganmiz. Mana necha marta, mana qizlar ham biladi. Это правда, особенно гастроль мобайда, это просто же районда. Лучший кулинар, лучший гастроинспектор, лучший надора. Всё, мы победили. Лучший из лучших. Всё, всё, результаты ko'ryapsizmi, o'rtoqlar? Shunaqa ruhiy bosib o'tqazsiz. Sizlarni ko'rsatuvlarda shunaqa qo'rqitishadimi? Slavagetka taka. To'g'ri qildim. Bu hozir ruhiy bosim. Bu jamoaga yana bir inson yetishmayapti. Aka, bu jamoani taomlari shirin chiqishi uchun ularga shakar solish kerak. Shakar ruschasiga nima bo'lardi? Yo'q, xo'p, u saxir, lekin o'zbek tilida ey, sahardan. Erta tongda, saharda yozardi bu yigit ashularini. Ha. O'sha mashhur qo'shig'ini ham aytishlariga qaraganda saharda yozgan. Unutganim yo'q. Radadida tarantita. Lekin undan avval yomg'ir. Yomg'ir yog'ardi tinmay. O'tgan safar kuyladik-ku. Xuddi shunday. Biz doim qo'shiqlarini sevamiz. O'zi ham zo'r inson. Sahar guruhini solisti Anvar Jo'rayev. Sahar guruhi Anvar Jo'rayev. O'sha sizmi? Shu yerga turadilarmi? Yo'q, Anvar aka, sizlarga to'rt kishi bo'ldi. Anvarjon o'zimizga kerak. Anvarjon bu yoqqa kelding. Bu yerda turamiz. Ya, aytdinglar-ku, hamma yaxshilar bir tomonga o'tsin deb. Sizlarga qalampir kerak bizga bu safar. Xo'p, mana jamoalar shakllandi. Endi bu jamoaning nomi o'z-o'zida nima bo'ladi? Retro bo'ladi. Retro jamoasi. Aniqmi? Nimaga endi retro? Shu. Da, ну какой название тогда? Давайте придумаем. Ravshan guruhi qanaqa nomlaymiz jamoani?
sevimli gruppasiz. Yo, sevimli degan jamoa bor. Hali finalda bugungi ko'rsatuv g'oliblari uchrashishadi. Finalda ular bilan. Menga qaranglar, bitta sizlarga-da. Oldin siz uni nomini aniqlab olinglar. Keyin biz bilan olishsin ular. Hali nomi aniq emas. Nomi aniq. Qiladigan ovqatini qanday aniqlaydi? Yo, nomi aniq. Biz ovqat pishirib bo'lganmiz. Ovqat pishirib bo'lganmiz sizlar. Aka, g'oliblar jamoasi qo'ysak-chi, rosa yarashar ekan bizga. Pobeditel. Hit jamoasi. Hit jamoasi. Hit, hit aka. Shu mag'lubiyatni hit kelib turadigan hit jamoasi. Agar bular hit bo'lsa, biz ditmiz. Aka, mayli, bit bo'lmasanglar bo'ldi. Hit jamoasi. Bu jamoada bit bo'lishi mumkin emas. Aka, har qanday bit sirg'anib tushib ketadi-ku, bit sirg'anib. Tramplin. Yaxshi, ikkita jamoaga bo'lishib oldik. Demak, tabassum jamoasi hamda hit jamoasi. Do'stlar, har ikkala jamoaga bir xil masalliq beriladi va bizga umumiy taomlarni tayyorlash uchun 60 daqiqa vaqt beriladi. Ya'ni 1 soat. 1 soatning ichida taomni tayyorlab olish kerak. Qanday taomlar, Jamshid aka? Ana endi bugungi Prashenie, хотел бы кое-что добавить. Сегодня в рецептуре блюда довольно-таки простые в приготовлении, поэтому мы время, да, быстрое. То есть хотим 40 минут. А за 40 минут все надо приготовить. To'xtanglar. O'rtoqlar. Hurmatli hakamlar. Bugungi taomlar tayyorlanish jihatidan yengilroq bo'lgani uchun shartga o'zgartirish kiritmoqchisizlar. Asosiy taom tovdan tayyorlangani uchun saxovat tovuqlari juda ham tez pishadi, hamma biladi. Shuning uchun 40 daqiqa vaqt bemalol yetadi. Bizga 10 daqiqa ham yetadi aka. Bo'ldi, tushunarli. 10 daqiqa qo'shib kuylashga, taom tayyorlashga emas. Xo'p, 40 daqiqa vaqt taqdim etilarga, hurmatli jamoalar, yaxshilab eshitib turamiz. Va bugungi tayyorlanish kerak bo'lgan taom men sizga yordamlashaman Jamshid aka. Yordamlashib turing. Demak, birinchisiga o'rtoqli eshitamiz. Birinchisiga Asiya salati ekan. Ruschasiga aziyatskiy salat. Salat po-aziyatskiy. Biz qilamiz. Hamma qiladi, hamma. Легко. Taom tovuqli shnitsель. Bilasizmi shu? Bu shnitsель. Ha, nima? Shnitsель. Shnitsель. Demak, tovuqli shnitseldan keyin olmali pirog. Aha, tovada tayyorlanish kerak u. Tovada, skavorodka. На сковороде надо готовить. Класс. Olmali pirog, яблочный пирог. Обалдеть, никогда не знал, но попробуем. Супер. Mana shu 3 ta narsani tayyorlash uchun sizlarga 60 emas, 40 daqiqa vaqt berilmoqda. 40 daqiqa, tamam. Hakamlar hay'ati jiddiy gapirishyapti. 40 daqiqada. Umumiy 40 daqiqa tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Endi sizlarga tayyorlagan yeguliklaringizga, taomlarga baho beruvchi insonlarni tanishtirib o'tsak. Bugungi ko'rsatuvimiz hakamlar hay'at a'zolari. Aziz Ahmedov, ajoyib oshpaz, serqirra ijodkor yigit. Xonilarimiz Jizzakh Organic hamda Saxovat kompaniyalarining brend shefi Artyom Yeshniyazov. Qolaversa bugun adolat bilan va qattiqqo'llik bilan hamma taomlarga baho beradigan hakamlarimiz hay'ati Halimaxonim Ibragimova. Halimaxon Ibragimova. Eslatib o'tamiz, hurmatli ishtirokchilar, hurmatli jamoalar, sizlar tomonidan tayyorlangan har bir yegulikka alohida baho beriladi. 5 ballik tizim bo'yicha. Salatga alohida baho, taomga alohida baho, pirogga alohida baho. Umumiy to'plangan ballar natijasiga ko'ra g'olib aniqlanadi. Tushunarlimi? Tushunarli bo'lsa, qozon boshidan joyingizni egallashingiz mumkin. Marhamat, jamoalarni joy-joylariga kuzatib qo'yamiz bemalol. Tayyormizmi? Qozon boshiga marhamat. Demak, do'stlar, Landa kulinar show boshlandi. Ketdik. Xo'p, endi mobil telefonlarni bu yoqqa olamiz o'rtoqlar. Telefondan foydalanish yo'q do'stlar. Kim telefondan foydalanadigan bo'lsa, ballaridan minus qilishga majbur bo'lamiz. Sindimi o'sha? Hali tan sindimi?
Malakiz piyoz tuğrağı bile. Azimaş ikiye bulup koyu kalıyız. O pişkende kovurgeni kemeyedi bu. Çünkü bize de onluğu diye uçmuş yuşadı da bu adam yakka. Hürmetli cemaalar, hürmetli mekmallar, tomoşabiller. Masalan, umumi baho emas, bu har bir tayyorlangan yegulik uchun alohida baho beriladi. Shuning uchun agarda qaysidir taomingiz yoki yegulikni tayyorlashda ozgina qiyinchiliklarga ro'baro bo'ladigan bo'lsangiz, mana bemalol bizni hakamlar hayotiga murojaat qilishingiz mumkin, menimcha yordam berishadi. Bizning tabassum jamoamiz tabassum bilan oshxonada ishni davom ettirmoqda. Men nima qilay? Тонкий, вот такими полосочками. Мы с тобой, ты понимаешь, да, мы с тобой сделаем. Вот такими, вот такими, вот. Тонкими полосками. Ты понимаешь, у тебя должны пластинки, пластиночки, отлично. Самандар, иллоджи боза шу юг машиналарыны чахырып койурим бізні таванге. Уже төртті кір машинасы біза білай кетады. Ма айтып койгамма машина, ба у машина тайорлаган тамамиле білам біргелігді сілан ап кетчіке тайор. Lekin kir mashinalar kechirasizlar, ming bor uzr. G'olib jamoada qolish kerak. O'shaning uchun mikrovalnovka, ya'ni mikroto'lqinli pech, kir mashina va yana nimalar bor? Mana stoldagi telefonlargacha hammasini biz yutib olishga tayyormiz bugun jamoa bilan. Endi mana bizda masalan Ravshan Sobirov allaqachon g'olibligini o'zida his qilyapti. Biz doim yutishga tayyormiz, deyapti Ravshan. To'g'rimi Ravshan? Biz yutib bo'ldik. Men hech qachon kutmagan insonim. Anvarni shunaqa taom tayyorlashda faol bo'lishini tasavvur qilmagan ekanman. Qarang. Anvar qizlar ishlatyapti. Umuman oshxonadan chiqmas ekanmi-la, akamullo? Xotin majbur qiladi. Hali. Oshxonada yozilar ekan haligi qo'shiqlar bor-u. O'shaning uchun eshitib ola dard qo'shiqlarini. Unutganim yo'q bo'ydoqlik paytlarimni. Mana un top keldim. Ravshan Sobirov go'shtlarini qanday parrak-parrak qilib to'g'rayotganiga e'tibor bering. Hayom, menga ham e'tibor bering. Bu yigit qozonqopni zo'r pishirishi ko'rinib turibdi. Bo'yicha ko'ryapsiz-da? Даже может немножко побольше, но такие тоже хорошо. Nima bo'yapti bu yerda? Nimalar bo'layapti? Talabalik paytimizni eslayapmiz. Talabalik paytidan beri umuman qo'l uylanganimga o'qitilganim yo'q. Yo'g'a? Bu oshna og'aynilar bilan. Unda o'sha faqat kartochka yozarchi berardim-da. Kamila Shnitzel tayyorlaganmisiz avval? Da, albatta. Men Yevropada yashaganman. O'sha Shnitzel juda ham taniqli va mazali. A, demak bu siz uchun birinchi marta emas? Yo'q, albatta. Lekin Shnitzel har xil bo'lishi mumkin. O'zi chexski Shnitzel, polski Shnitzel, avstriyski Shnitzel. A, farqi nimada ularni? Panirovkada o'zi. Panirovkasi bilan garnir. Anvarjon, hormang endi. Butun alamingizni shu tovuqdan olyapsiz. Nima qilish kerak bo'ladi hozir bunga? Mana biz adbivat qildik hozir endi. Ha, buni orasiga ziravorlar sepasiz. Hozir ziravorlarni sepib, tuzlab. Tovuq to'g'radi tinmay. Bu yerda koritsalar bor ekan mana. Qora murch yo'qmi? Qora murch. Nima murch? Qora murch. Mana shu yerdan qidiringlar, mana shu yerda bo'lish kerak lekin. Yomg'ir yog'aver, yog'aver. Sevgilimdan xabar olib kel. Ana, qo'shiq ham joyida. Siz boshqa qo'shiq bilmas ekansiz-da, Samandar, faqat shu qo'shiq. Bal qo'shiladim. Albatta, albatta. Bizning go'shtlarimiz o'si musiqa ohangida so'yilgan go'shtlar. Hammasi, o'shanchu musiqani ashulani yaxshi ko'radi bizning go'shtlarimiz. Valjon aka, hormang. Hop, o'z bormang, salomat bo'ling. Meni chalg'atib, iltimos qilaman. Sizga bitta savolim bor. Mayli, savol bo'lsa bering. Savol beraymiz yo bermaymiz sizga? Yo, siz savol beravering, men javob berish meni ixtiyorimda bo'ladi. Shuda savolim, savol beraymi yoki bermaymiz sizga degan savol edi-da. Ha, ha, bermang. Qarang, javob berishim tezligini qarang. Qo'yma, qo'yma. Ma'mur Xolmedov shu yerda bir qarsakilarni atab qo'ydi. Sizga kerak bo'lsa so'ranglar, hamma narsani bilaman. Koreyski salat, qolaversa desert, yablochni nima qilish kerak bo'lsa mendan so'ravoringlar. Ma'murjon. Qana qilib siz jim o'tirishingiz mumkin? Valijon aka, vaqt ketyapti. Bilasizmi? Biz ishimizni o'z vaqtida qilib qo'yganmiz. Lampa sindirishdan boshqa hech narsani bilmaysiz, birodar. Hoz ko'rdik sizni sindirganingizni. Ishimizni vaqtida qilib qo'yganmiz deydi. Men to'g'risini aytsam, Ravshan Sobirov tanidi, gumonim, ovqat pishiromaslikdan, lekin hozir aynan hamma narsani inobatga olmasdan go'sht to'rash bilan ovoraliklari meni
qoyil qoldiryapti. Ey, Roshan Sobirov bu yerda eng zo'r oshpas. Nima deyapsizlar? Roshan o'zi bilib go'shtlarini to'g'rayapti. Men umuman oshxonaga yo'lni unutgan insonlar yig'ilgan deb o'ylagandim. Albatta, ayniqsa Anvar aka ovqat pishirishni unutgan. Hozir do'stlar, bizda hayajonda. Roshanjon, bu ma'mur, ma'mur degani administrator. Bu yigit administrator bu yigit, shunchaki bu yerda. Voy, ishing tagida turmash turdi. Salomat bo'linglar. Bugun sizlarni qo'linglardan ham taom yeyishdan xursand bo'lamiz. Ayniqsa bizning jurilarimiz qozoninglar charsalayapti. Mana shu qozon nimadir bo'ldi. Yo'q, Anarman. U pishyapti, bizda narsa pishyapti. Sizlar yog'da o'zini pishiryapsizlar-a? Masla samo jaritsa. Xo'p, hakamlar hay'ati ekranda ishtirokchilarimiz qanday tayyorlayotganligini ko'ryapsizlar. Ozodalik, tozalikka boshqasiga rivoya qilib. Fikrlar bormi qandaydir bir? Bu komandamizni juda ham zo'r boshlashdi. Haqiqatan bilmaymiz endi nima bilan tugaydi. Bu komandamizda sal nima deydi? Rasterinis bor ma'lumcha. Nimadan boshlab nima bilan tugatishni bilishmayapti. Menga shunaqa tuyuldi. Bilamiz, bilamiz, oxirida ko'rasiz. Ana. Yaxshi ot keyin chopadi. 30 daqiqadan keyin bilamiz uslubni. Ya bu naik mesti первым делом салатом бы занялся. Почему так? А, yo'g'i? Eshitdingizmi, Valijon aka? Nima, nimani eshitishim kerak? Ustalar maslahat qilishdi. Потому что сейчас горячее подавать, оно в первую очередь остынет, пока не приготовится. Birinchi salatdan boshlab, keyin shnitselga o'tish kerak edi deyapti. Sizlar shnitseldan boshla deylar. Salatni sifati yo'qolib qoladi, salat so'lib qoladi. Salat so'lib qolarmish. Ravshan, siz taom tayyorlash bilan bir vaqtni o'zida qo'shiq ham kuylay olasiz deb eshitganmiz. Qani bir namoyon qilib bering endi, bir eshitaylik qo'shiq. Xo'p, qanaqa shunday aytamiz. O'zingizning qo'shig'ingizni qaysi qo'shiqni kuylab berasiz? Farqi yo'q, kuylaymizmi? Brian Adamsiz, qo'y. O, Brian Adams. Oho! Menda shunaqa xotiralar bor. Bir kuni avtomobilimda ketyapmiz. Men do'stim Ravshan Sobirov orqada o'tiribdi. Orqa o'rindiqda. Bir vaqt Brian Adams qo'shig'ini kuylashni boshladi. Ali do'stim magnitofonning ovozini pasaytirayapti-da yoki banaroq qil dedi, yaxshi ashular boshlandi deb. O'chig'i ovoz qatdan chiqyapti dedi. Ravshan Sobirov kuylayotgan. Juda zo'r kuylaydi. Brian Adams ovozi birga bir. Ishonmadik. Ravshan. Please forgive me. Please forgive me. I know not what I do. Please forgive me, can't stop loving you. Don't you know me, as fate and going through. Please forgive me, for me just like I do. Bravo! O'xshadi. Endi baraka sizdan bo'lsin. Sizdan bo'lsin endi bitta. Naringiz chehra aromijon. Ko'zlaringda yashir ma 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 qani ana kerak bo'lsa mashhur sevgi fazosi qo'shig'ini matnini ham Valijon aka Shamshiyev yozganlar. Va to'ppa to'g'ri. Bitta qarsagillarni atab qo'yasizlar. Sevgi fazosi. Endi sababchi bo'lgansiz-da bir estrada osmonida bir yulduzni charaqlab porlashiga sababchi insonlardan birisiz. Rahmat, rahmat. Sahnada afsonaviy Setora guruhi marhamat. Setora. Sog'inchdan to'la qalbim so'rating yonada jim to'kelar qayg'u yoshim seni eslab doim. Sevgimiz o'shida sevinchga to'lardi dil bu kunlar to'kamasdik ko'rinardi menga. Jaranglaydi kulgularing nigohlaring ko'zimda sening ruhing yashar mangu barabar men uchun borsa.
gohu bor xotiram. Jaranglaydi kulgularing, nigohlaring ko'z o'ngimda. Sening ruhing yashar mangu, baribir men uchun bo'lsa. Рахмат, Сетора Груха. Какой вид. Это кто? Кимбу? Кто виновник этого дела? У вас есть время исправиться. А что, пережаренный мы? Да, корейки цуткубу, ну мы будем. Не-не-не-не-не, нормально, у нас вот так, у нас горячие мужчины, видимо, приготовили горячие, ты понимаешь, мы тут взяли под контроль. Анвар Джураев и Хонадон, это что на хаи еще? Тонировка получилась, а не панировка как раз. Хурматли хакемлер. Bir joyda o'tiraverib zerikib qolmadinglarmi? Zerikdik. Ashlaysizmi? Qani bir sizlarni taklif qilaylik shu qozon boshiga. Men endi bildim, hakamlarga juda ham mazza ekan. Samandar aka, mana qo'y mazali taomlarni yeb, yana baho berib o'tirishar ekan, men bilmas ekanman. Keyingi safar men hakam bo'laman. Вкусно, но еще где-то 5 минут есть. Могу я попробовать? Ну, конечно. Махаласин qo'yma. 5 минут точно. Сейчас я точно скажу. Анака, сахарная пудра, керебзеге. Здесь 5 минут нужно еще. Не, минут 7-10 где-то. Даже 10, да? Чуть-чуть водички надо добавить, а то чересчур солено. Ана, кордингизм, сусоли азгины дейпте, дархол. Халима хан, халейсис? Яшимсис? Сейчас. Ну, мама? Капохан, а? Я. Das ist fantastisch. Бучи купортриш керем на кабере. Бери, мен купортриш. Пружинка топи, имам на кабере. Не, у нас получился шницель пак шалагач. Шалагач? Уладанема, а на кабере, мошки чере? Бернарсан, если это будет джойзи бульдик, Саховат компания Стоманадан, етиштрилиеткен, паранда гушты, Узбекистонда, паранда гушты, етиштручи компаниялар орасида, бірінші болып, Узбекистон стандарты бойынша, халал сертификатыны қолге кіріткен компания. Епті қарсагиларына тап қоясыла. Biz mi bir yerden nima qilayotganimizni bilganimizda edi. Kuzatyapmiz hozir. Kuzatyapmiz, siz kuzatyapsiz. Lekin mana bunday har xil haligi sir o'g'rilari, qarg'alar kelib. Yo'q, Ma'murjon, unaqa emas. Qarg'alar kelib, bizning hamma narsamizni yeb. Yo, kim kuydirdi anuni? Nima kuyganmi? Mana pov kuyganmi? Bo'shim. Raz. Da, выключаем. Всё, отойди. Так, поехали дальше. Ванильный сахар deyapti, shu emasmi? Bu vanilinda bu. Ну, ванили, ну, бунем, добавка халами. Помогайте. Он не помогает, он просто помогает. Эй, мама, анакана. Вот это уберите уже, наверное, куриный там. Он не сгорит у вас? Уже не горит он давным-давно. Анвар, унутканым ю кошыгыны сураши япты. Албатта, обязательно. Сахнада Сахар Груха, мархамат. Ахмат. Поехали. Shamol qo'ynida osmonlarga qarayman har tun kelganida nega seni eslayman axir o'zing aytarding ajrata olmaydi hech kim lekin o'zing ayirding so'nggi so'zing bo'ldi unutgan unutganim yo'q yurak bunga
yol koymaydı. Unutkanım yok. Yuragim bunga konmaydı. Na bir çora yok. Unutuşunu hoklasam ham. Vazgeçişini istesem ham. Hiç ilacı yok. Unutkanım yok. Eslatma genuna menga qanchalar og'ir doim unutay desam yetmaydi hech ham sabr men shunchaki kechmadim sen kabi osongina mehring ko'zim oldida yondirar edi kechagina unutganim yo'q yurak bunga yo'l qo'ymaydi. Yuragim bunga konmaydı. Na bir çora yok. Unutuşunu hoklasam ham. Vazgeçişini istesem ham. Hiç ilacı yok. Unutkanım yok. Sahar guruhi Yıldızlı Kulinar Şovu'sida qoyil. Gitara uchun alohida. Alohida tashakkur. Vaqt qancha qoldi? Vaqt qolmadi. Осталось время. Qolmadimi vaqt? Bo'ldi. Ye, bu yerda juda zo'r-ku holat. Bu yerda holat zo'r. Bu yerda ham zo'r. Yo, bilan fayda yo'q. Hop, ya hop. Gap yo'q. Hang, hayor. A, hali pirog pishmadimi? Tabassum jamoasi deyarli tayyor, lekin shu olmali pirogni 1-2 daqiqadan keyin shu tayyor bo'lib turadi. Shu pirog shuni tabassum bo'lib qoldi. Ha, shuni qopog'ini ochayotganim Jamshidiki 1 minut, 2 minut dedi, shuni yopdim. Tabassum jamoasi 30 soniya vaqt qoldi. 30 soniyadan keyin salat taomni topshiramiz. Keyin olmali pirog topshiriladi. 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 Menga vazifa berishdi sizlarni chalg'itish. 3 foydasi yo'q. 2 1 Tayyor. Bizniki tayyor. Tayyorlar, olib kelinglar. Shu joyda to'xtatamiz. Tabassum jamoasidan hozir salat, shnitsel taomi tayyor bo'ldi. Shnitsel, tovuqli shnitsel tayyor bo'ldi. Olmali pirog hademe tayyor bo'ladi va u albatta hakamlarga taqdim etiladi. Ya'ni hozircha tayyor bo'lganini taqdim etamiz. Ha, yaxshi. Demak, Tabassum jamoasi taomlarini taqdim etishni boshlashadi va deyarli hozirgacha tayyor bo'lgan taomlardan boshlanadi taqdimot. Marhamat, Tabassum jamoasi. Marhamat, Tabassum jamoasi. Aziza. Amalijon Shamshiyev. Qozon boshida Ahror Qo'shmatov bilan Mahfuza Sherboyeva turishdi. Valijonaga bemalol joyini egallashingiz mumkin. Xo'p, hozir shirinlik bitgandan keyin, tayyor bo'lgandan keyin albatta taqdim etiladi. Ungacha esa mana tashqi ko'rinishi bo'yicha Azizjon tashqi ko'rinish yomon emas. Sirni sous ham qildim dedilar. Yeb ko'ramiz hozir. Haqiqatan tovuq bilan sirni sous juda ham yaxshi chiqishadi. Ko'rinishi yomon emas. Mana bizni shu nima edi bu? O'sha olmali pirog o'rtoqlar. Hali tayyor emas ekan, lekin qaranglar. Hop, ehtiyot bo'linglar. Bay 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 bay.
Gittin mi? Toxtang, bo'lmay ketmasin. Yaxshi tushib ketmadi anu videolarda. Bo'lish kerak-da bu. Tegida yog'liq qog'oz bo'lish kerak. Hozir biz xalqi bilan harakat qilib ko'ramiz. Hakamlar hayati e'tibori uchun agar tatib ko'rishgan bo'lsa, bizning jamoada ham salat bilan shtitsel taomi tayyor bo'ldi. Ma'murjon, siz hakamlar hayatiga qanday qo'shilib qoldingiz u yerda? Aha. Nima deganingizni o'zingiz tushundingizmi hozir? Tushunmadingiz-a? Qorin to'yg'izib qo'ymang, eng mazalisi endi chiqyapti-ku. Siz qorin to'yg'izib qo'yapsiz allaqachon. Eng zo'ri hali oldinda-ku. Hey. Ma'murjon, fikringizni bildirayotganingizda meni kimligim esingizdan chiqmasin, iltimos qilaman. Ha? Jijik. Ana anun deyga. Jijik maz. Davay. Yetar, o'tak zada deyo, dai. Dai, dai. Dai. Dai, atay di. Davay, davay, davay. Rush, krasava, krasava. Ya, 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 ya. Vay da! А давай вот этот спорт. У, оно 10 негритят деген бір асар болардыю. Нима болды сіздер тайлардыз, о? Сіздер мазасыға, сіздер мазасыға баға бересіздер. Сіздер жойлыға отырды. Мазасыға баға береміз, көрінішіге ма. Жойлыға отырмыз, келейлі. О, бұланы құрсам бұл кетшін, қарайлы бұланы. Туамыз тайор болады қазір. Между прочим, bizani yoshligimizda kuygan narsalarni yedirishardi-da, pul bera keladi deyishardi. Hozir ham menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Qilut shumi? Yaxshilikka. Bo'lmagan gap, men milliarder bo'lib ketardim unda. Kuygan narsalarni yegan. Kuygan narsalarni yeganim hisob qolgandi. Mana bezashimiz kerak. Endi aziz, aziz. Молодец, хорош, умничка, давай. Йо, bo'lsa qilsak, kurashamiz. Samandar, hurmatli hakamlar, shu jamoani nomi nima hit bo'ldimi? Hit. Hit jamoasini o'zi hit chiqqanidan bilardik hit bo'lganini. Hit jamoasi to'g'ri borib, kiygan hit chiqdi baribir. Just with us, me it is. Вот именно. Hit jamoasi tomonidan tayyorlangan salat va tovuqli shnitselni sizga taqdim etishsa. Samandar, hit jamoangizdan iltimos qilamiz. Tovuqli shnitsel va Aziya salati. Go'shtli Aziya salati. Kim taqdim etadi? Kutib oling, demak, hit jamoasidan taqdimot. Marhamat, taomlar. Aziya go'shtli salati Ravshan Sobirov qo'lida. Kamila Olmali pirog Kamila qo'lida. Va Anvar Jo'rayevning qo'lida tovuqli shnitsel. Olmali pirog bamisoli Muskoy kaprizga o'xshaydi. Sizami? Yo'q, Ramurjon. Bir narsani inobatga olish kerak. Kamila hayotida birinchi marta bunaqangi olmali pirog pishiryapti. Birinchi marta. Вот yo'q. Йо, на меня не первый раз готовит, но это первый раз, когда я готовлю на сковородке за 5 минут и еще должна смотреть за мальчиками красивыми. Да, да, конечно. Уша холодно, мам, бринчи вазиаты курышины, бринчи марта. Камила, рахмат, рахмат. Браво, карсагилар, Камила, га? О, карсагилар, Самандар, Азиза Якубова, Валиджон Шамшиевна, о, возларно, ухшат бераманде. Пародия халапа? Пародия. О, тамаша халапа зунда, Азиза Якубова. Келин, татарсейларны, атап койзейлар, табасум джамоасыдар. Янгича халат. Урмей өл иппылас. Aşın çalıya murad mı? Halim abba. Emin içi alda birge bir iş kentta. Emin içi sparsimendi birge bir iş kentta. İplos. Spirsimin eken. Rusça iç olsa beni uradda. Sat. Boshimga uradi iblos. Ashinchaligam urasam urme. Kechqurun bilan uxlatmay
yaptı ha? Sigara çekip çıkardı. Onu üstüge yoteladı. Ya yotel sen yoteli böyle biraz. Ben gelse kök yoteli böyle bir. Sigara çekse çeke olursun. Lekin kulağımı pipini sakınmasın. Ve olmalı bir rok tekini olmasın. Yok ya hali var mı? Şakasıylarına da koyamız. Maliki koşuğu fanagramasını eşitken maliki kızıkçılığını birinci madde koruşun fanagramasını. Halimhan, siz Rus'u başka çalıştay. Halimhan, siz yan yeri uğradı mı? Ya siz uğrasın mı? Ve İbrahim zirikarlı yaşarken sınır. Bizi sevamız birbirimizi. Yok ee. Ve Halime Hanım, kan indi benim sizdeki küçüğüm bu seydi. Benim Rus'a sevardım. Karsakilerin atakla yasını. Vali Can Şamşıyev. Ey mamurakka. Ve siz içi kursam kimi? Vapşi dünyanı körgen deyip olamam. Ay. Siz şuna kırak suçası ki. Şuna kırak suçası ki. Anca mınca tamı ketken buna koyun almaydı. Rahmat. Karsakilerin atak koyasılar. Rahmat. Azize Khan, Yakubova ve Vali Can Şamşıyev. Hurmatli hakemler. Tabassum jamoasidan intiqib kutilgan desert. Olmali pirog tayyor bo'ldi va uni sizga taqdim etmoqchimiz. Marhamat, Tabassum jamoasini taklif qilamiz. Olmali pirog. Tabassum bizga. Valijon Shamshiyev. Etdim ko'saga yaxshi ot keyin chopadi dedi. Mana ot ketyapti hozir. Qani ko'ramiz. Qani. Ha, Tabassum jamoasi. Ha, me tabassum jamoasi. Ruxsat. Bilasizmi, menda shunaqa bir tuyg'u paydo bo'lyapti, go'yoki Tabassum jamoasida salatni ham, taomni ham, pirogni ham bitta inson, ya'ni Aziza Yakubova tayyorladi degan bir fikr paydo bo'lmoqda. Mahmuda Sherboyevani ham qo'shish kerak bu yerda. Menimcha ikkita ayol zo'r tayyorlashdi, lekin Varjon akamni ham bu yerda xizmati katta. Chunki to'radi. Butun jarayonni kuzatib turishni o'zi oson emas. Qani meni hali to'rg'aganlarim, birinchi piyozni men to'rg'a berdim. Ana, pirogga piyozni siz to'radingiz, to'g'rimi? Birinchi ko'z yoshi ishlatgan menman. Yo'q, pirogga emas. Salatga. Bo'ldi, endi hazillashyapti bu yerda, hazil ketyapti. Yana idishda olani ham yudilar. İdiş tavaklar. Avuşa her gün uyuda kılandıgan işinizi kıpsız da. Ha şu şu. Şu şu şu. Bu oldu. Yaşı. Lekin ama Camşit Bek uyuda şunaka yaşı iken ki uy işlerini uz vakti siz hatınız durmaz iken. Albatta. Soç ham dökülmeydi. Camşit Bek ya, manda bir taklif var. Hakemler hayatı pirokni mazasını tatip kurgularına kadar biz Ravshan Sabirov'dan bir acayip taranı tinesek. Ooo, toxtemey sahnaga çıkıp olay. Bu insanını birgelikte sahnaga çakırmasak bo'lmaydi. Hurmatli xonimlar va janoblar, sevimli telekanalning muxlislari, Yulduzli kulinar show sahnasida estrada yulduzi Ravshan Sobirov. Ketdi. We'll be right back.
Ravshan Sabirov dostlar. Ovqat uchun bilmadim u, lekin mana shu qo'shiq uchun kir mashina sizga. Podarkamizni berib yuborasizlar. Yo'q gap yo'q. Ha, fikr almashyapti. Pobedila drujba. Всем дарим avtomobil. Nikamu. Pirog zo'r chiqdi, men yeb ko'rdim. Salatam yaxshi salat chiqdi, o'stiraman. Sama, sama. Sama. Sudyalarga et to'yinglar o'tkazib beraman degan. Kimga? Sudyalarga. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rsatuvimizning eng hayajonli daqiqalari yaqinlashmoqda. Hakamlar hay'ati ikkala jamoa tomonidan berilgan vazifa bo'yicha tayyorlangan yeguliklarni tatib ko'rishdi va menimcha baholash jarayoniga hakamlar tayyor. Shunday ekan, biz baholash jarayonini ochiq deya e'lon qilamiz. Albatta, endi yuqorida kelishib olganimizdek, har bir jamoani tayyorlagan har bir mahsulotlar taomlari uchun baho beramiz, demak, to'g'rimi? Birinchi bo'lib keling, hit jamoasidan boshlasak. Hit jamoasini birinchi tayyorlagan salatlari, adashmasam, to'g'rirog'i, o'sha har bir yegulik uchun, salat uchun 5 ballik tizimda alohida baho, shnitsel uchun alohida baho va pirog uchun alohida baho. Keyin hamma baholar jamlanib umumiy baho qo'yiladi, to'g'rimi? Xuddi shunday, xuddi shunday. Demak, hit jamoasini birinchi tayyorlagan Aziya go'shtli salatiga munosabatingiz? Salat zo'r, juda ham yoqdi. Go'shti Roshaniga ham aytganlaridek, hit. Salatni Roshan akam yuragidan tayyorladilar. Men o'zim borib ko'rdim, chunki odamni qo'lida ham gap bor-da, mehr berish kerak. Salat birinchi o'rin siz uchun. Rahmat. Xo'p, va Artyom. Hozircha faqat munosabat, keyin baho. Artyom. Na samom dele salat действительно неплохой. Мне, конечно, не хватало каких-то там, наверное, азиатских грибов. Салат в целом очень неплохо даже. Артём, Табасум жамоасыны Азия салатыга. В целом Табасум салат мне тоже очень сильно устроил. Довольно-таки ребята молодцы, неплохо действительно сделали. Халимахон, сіздің фікріңіз? Мен өзі барып, кім неме қуатты деп хайран болып тұрдым. Ақырар екен iki xil to'rab qo'yibdilar deb o'zi bu nima ma'no ekan desam, ukrashenya deb mana chakagimni o'chirishdi. Lekin mazasi yaxshi oki. Xo'p. Azizjon. Mazali. Mazali. Va mana endi baho qo'yishsa. Ana endi hit jamoasini salatlari uchun qo'yilgan baholar. Marhamat. 5 5 5 15 15 Qoyil. Tabassum jamoasi tayyorlagan. Roshan Magregorga aylanib ketdi. Aziya go'shtli salatiga bahoingiz 4. 4. Tabassum jamoasiniki 5. 4 5 5 14. 1 ball, 1 ball. Hozircha 1 ballga ular oldinda. Oldindamiz. Endi bugungi ko'rsatuvimizning asosiy taomi hisoblangan tovuqli shnitselga hozir o'zingizni munosabatingizni bildirib o'tsangiz, ikkala jamoaga. Birinchi hit jamoasi, keyin Tabassum jamoasi. Namishdagi tarelkalarni ko'rdingiz, menimcha Tabassum komandasidan shnitsel qolmadi. O'z-o'zidan hamma narsa ma'lum. Biz kuzatuvga chiqqanimizda hit jamoasiga etdik, kuyib ketdi tovuqlar. Boshqatdan qilishga sharoitingiz va vazmunsizlar bordi, lekin xulosa olishmadi bizaga. Chunki uje kuygan xidam bordi ovqatda. Tabassum jamoasinikini biz talashib edik. Bravo. Xo'p, Artyom. На самом деле это большой промах был. Почему? Потому что курицу испортить это надо постараться. Вот. А то, что вы пережарили, это действительно большое впечатление. Хоп, ва мана энде өзіңізді бахоларыңызды қоясыз. Бірінші болып хит жамоасыға тауықлы шницель. Уч. Азиз Ахмедов, уч. Уч. Халимахан, уч. Уч. 9 балл. 9 балл. 9 балл. Ва мана энде Табассум жамоасы тауықлы шницель. 5. 5. 5. 15. 9. 15. Самандар, бұ дегені olmali pirog bo'yicha natija bugungi ko'rsatuvimizda jamoalarimiz taqdirini hal qiladi. Ana shunday aka, eng muhimi hozir olmali pirogda qoldi va keling uni reklamadan keyin beramiz. Sevimli reklama.
hal qiluvchi hozir natija boshqacha bo'lishi mumkin, chunki oldinda olmali pirogga hakamlarni qo'ygan baholari turibdi. Marhamat. Avval fikrlarini eshitamiz, menimcha, izohlarni. Kuydirmaganingizda baho boshqacha bo'lgan bo'lar. Ha, endi mazasichi? Kuydirilgan joyini olib tashladi-ku. Bahodan ko'rasizlar, xos. Xo'p, tabassummi kichi? Pirog. Hitdan uzoqga bormadinglar lekin. Yo'g'i? Shunaqa darajadami? Ana. Xo'p, ana. Halimaxon. Mani ham fikrim, birinchidan kuyganini ko'rding, ikkinchidan men ko'rsatuv bo'lgani uchun bitta ozgina proba qilib ko'rdim. Atak qizlarni o'zi ham bunaqa narsa yemas deydilar. Xafa bo'lmanglar. To'g'ri. Xo'p, tabassum jamoasiniki. To'xtab turing. Gapimni bo'lmang hozir mani. Chunki masalan, xatabi tegi kuygan bo'lsa ham, kak bularni padachasidagi olib kelsa, biz ustamda ovalardik. Buzish kerak emas, chunki men titilgan narsa yemayman o'zi hayotda. Takje bular ham, sizlar ham. Menimcha shunaqa fikr. Endi uyimizda yeyishimiz mumkin, o'zimiz bilamiz nima bo'lgan. Lekin ozgina bo'lsa ham, tovarni vitga e'tibor berishimiz kerak edi. Bularnikini olib kelgan, bularniki ham bulardan battar o'zi. Lekin bular buzmasdan olib keldi shu narsani. Tushunarli, gapirsak bo'ladimi? Артём, мархамат. Я как небольшой любитель сладкого, на самом деле, откровенно признаюсь, у команды хит, в принципе, на вкус было очень вкусно, вот. Несмотря на то, что он был подгорелый. У Табасум, к сожалению, мы, я попробовал, но не стал дальше есть. Почему? Потому что он не был готов еще. Чунарли, вам они инда хакикатахам букетта сурок бельгиструпта. Balki hozir natija umuman boshqacha bo'lar. Olmali pirog bo'yicha hakamlarni jamoalarga qo'ygan baholari birinchi bo'lib Hit jamoasiga. 3 Halimaxon Ibragimova 2 U 5 5 10 ball. 10 ball. 10 ball. Qani ko'ramiz. Endi Tabassum jamoasiga Olmali pirog 2 5 va 1 8 8 va 3 ball farq bilan bugungi ko'rsatuvimizda g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoaning nomi Hit, gospoda, Hit. Yo'mi? Qanaqasiga? Tabassum! Tabassum! Yaxshi, demak, ishtirokchilarimizni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat, ребята, идёмте. Tabassum jamoasi hamda Kid jamoasi sahnaga xush kelibsizlar. Fartukta, fartuk. Marhamat qilib qarshi oling bugungi ko'rsatuvimiz g'oliblari! Qoyil. Yo, siz men bilan. Qo'lchonaga shular chiqirmayman. Yaxshi. Axror aka prosta omadingiz keldi hokim. Hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli jamoalar. Bu show yulduzli kulinar shousi va homiylarimiz Jizzax Organik hamda Saxovat kompaniyalari tomonidan ta'sis etilgan bosh sovrinni. Bugungi bosh sovrinni sizlar qo'lga kiritdingiz. Bu Hoffman savdo belgisidan 4 ta kir yuvish mashinasi sizlarniki. Bizni jamoamiz ham quruq qo'l bilan ketishmaydi. Ayniqsa Roshan Sobirov umr yo'ldoshlarini bugun tavallud kunlari sovg'a bilan bo'lishari kerak. Chiroyli qarshi chalib qo'yaylik. Sakinaxon tabriklaymiz tug'ilgan kunlari bilan. Va homiylarimizdan sovg'alarimizda, demak, 4 ta ishtirokchimizga mikroto'lqinli Page Hoffman savdo belgisidan. Har bir ishtirokchiga albatta yana boshqa sovg'alarimiz bor. Marhamat. Hoffman savdo belgisidan. Ko'rsatuvimiz rasmiy homiysi Hoffman savdo belgisidan esdalik sovg'alari har bir ishtirokchiga. G'olib yoki mag'lub bo'lishidan qat'iy nazar. Bellashuv juda ham qiziq bo'ldi. Bugungi shou haqiqatan zo'r bo'ldi. Bu yerda kim g'olib bo'lishida emas. Eng muhimi, bugun hammamiz yig'ildik. Bizga nima deydi? Birgalashib Roshanjon ko'rib juda ham xursand bo'ldik, yayradik. Zarat bayrami bo'ldi. Albatta, bugun haqiqiy bayram bo'ldi. Endi shu yil 31-dekabr sanasida bayram efirida Hit jamoasi ishtirokchilari mehmon san'atkor sifatida ishtirok etishi mumkin. Lekin Tabassum jamoasi
final bosqichda qolgan 7 ta jamoa bilan bosh sovrini uchun kurashishadi. Bu yulduzli kulinar show edi. Kelasi hafta shanba kuni 21:30 da ko'rishguncha. Salomat bo'linglar. Omon bo'ling. Ko'rishguncha.